Salom sizlarga. Tema bugungi biz Minecraftga oddiy выживание qilamiz. Maqsadimiz алмаз topish. Bo'lmasa go! Давай, endi oldin выживание qilib turib qilganim, uncha narsa yiqqanim yo'q edi. Ko'rishman, bu yerda toshkalar kelgandim, toshkalaymiz. Endi ozgina qotishlar bo'ladi. Uchun uzr. Men qotmay nima qilmaslik uchun kompyuterga o'ynashim kerak. Hozir man telefonga o'ynayman. Mana telefon bu. Telefon. Men uchun birga bilishim kerak. Birga bilgandan keyin man kompyuter olaman. YouTube'ga aytay, bu kompyuter. Obunachim kam uchun YouTube kam chiqaman. Manga motivatsiya kerak, motivatsiya uchun obuna kerak. Shuning uchun obuna bo'lib qoling. Sizlar uchun arzimagan ish, bizlar uchun qiyin ish. Iltimos, pastga obuna bo'lib qo'ying. Iltimos. Xo'sh, nima yasasak? Fakel, ko'mir kerak fakelga. Так, berilma bu. Yo'q, yo'q ekan. Так. Ay, uncha qo'ta bu. Qo'yish uchun uzr deyman, shu kompyuter olishim kerak man. Kompyuter olsam, qo'tmay ishlaydi. Burchakka bekinib devorga chizardim. O'yinchoqlarim faqat buzardim. Yangi yilda kun bo'yi archa bezar. O'sha eski bog'cha, opam uxlamoqchi, men esa qochmoqchiman, qizlar aytmoqchi, lekin baribir qochardim, befoyda ushlash, hech kimga yoqmasdi обед da uxlash. Hamma yasardi pistolet буханка dan, bekinmachoq o'ynaganda qochardik bir chekkadan, o'ynardik don don ziki bitta chertkidan, varraklar yasardik aygen paketlardan. Hayajonli xotiralar maktabda ilk kun, tayoqcha chizishni o'rgandim 3 kun. Ustozim kirganda aytardik jo'r bo'lib: "Assalomu alaykum". Har kun tayyorgarlik alifbe bayrami, a harfi tushganda she'r yodlagani, qizlar salonga ilk bor kirgani, onalar pul yig'ardi video chaqirgani. Sinfdoshim edi birinchi sevgim, hozir ham qiziq goh kelar ko'rgim, o'sha onlarni kelar qaytargim, sog'indim bugun yoshligim. Futbol o'ynardik chiqib o'qishdan, darvoza bo'lardi yarim tag'ishdan, charchab esladim bugun chiqib ishdan, o'ynarman erta. Tüh, bu tarafa. Ey. Ketdik, ketdik, kettik, ketdik, ketdik, ketdik. To'fraga kul bor edi. Va tushib ketdim. Va chiq. Hech narsa yo'q. Baribir. Qorin ochardi. Va tushyapti bo'ldi. Buni ochib kerak bo'ladi uy qo'ygan paytda. Man kulga borishim kerak edi. Shu kulga borib uydan yoqaman. Ertaga obunachilar sohilga borish ancha uzoq ekan. Borganim yo'q. Yo'lga ko'mir ko'rib qoldim. O'shani olaman endi. Xo'sh, olamiz, olamiz. Aytaymi, uchun kerak, pechka uchun. U yerga факел kerak-ku, факел, факел. O'sha uchun. Manga obuna bo'ling, iltimos. Tezda bir qilay shu kanalimni. Iltimos, obuna bo'ling, sizlar uchun oson bu narsa. Uchun nechta video chiqaraman arzimay. Sizlar uchun qiyin. Xuddi skat igralar tashlab olib nima qilaman sizlarga. Lekin obuna bo'lmaysizlar. Nega? Telefonim qiynaman sizlar uchun. Xudo xohlasa portlab ketsa telefon, keyin qanday video olaman? Shu obuna bo'ling. Kompyuter olaman birga bo'lsam. Iltimos. Ketishopda. To'g'ri topdim. Ketishopda lekin. Bizda nima yasab kerak? Yo'q. Chaqib. Bu qo'lga qo'yay. Ertasini bu qo'lga olaman. Ikkita qochmaydi. Biz bu videoga almas topolmas, lekin bu video ikkinchi qismi qilishim mumkin. Yetti. Так. Temirni olamiz. Olamiz, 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 olamiz. Olamiz, olamiz. Temirni olamiz, ha? Olamiz. Olmay qolib olamiz, ha? Olishimiz kerak. Kerak, tez. Shu yili qaydan yuklab olishimni Telegram kanalimga tashlayman shuni. Yuklab olasiz. Ish, lan. O temir. Temir, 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 temir. Ular temir. Qani ummatimiz kelib qaranglar. Shu ketayotganini oldini shuni temir chiqib qoldi. What the fuck, yarim temir. Ummatimiz kelyapti, bolalar. Shu kanalga obuna bo'ling. Hamma ummatim keladi. Nechta temir? 7 ta. Yo'q, chop, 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 давай, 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 давай. Kavla, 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 kavla. Nechta temir chiqar ekan? What? Qo'rqmasang-chi? Kavlaymiz, kavlaymiz. Hech qaysini qoldirmaymiz. Obunachilar, keyin Minecraftdan challenge bajaraman. Challenge aytaymi? 210 ta bilan o'rnatish bo'ladi-ku. O'sha challenge beraylar, 210 ta o'rnatish bo'ladi. Eslasdan chiqmasa 210 ta obunachi bo'ldimi, kanalimga kiringlar. Bo'lgan bo'lsa, shunday kommentariyaga bironta shu videoga kommentariyasiga challenge beringlar. 210 ta obunachidan keyin. Iltimos. 200 tadan keyin Стоп. Ya bitta ekan o'zi. Qayerga ketamiz? Shu факел qo'yaylik. Temir. 13 ta temir. Hech balo yo'q. Qo'yib ketamiz. Qayerga keldim man? Bu yer so'ng yopish kerak. Ketamiz. Yaxshi o'ylayman. Obunachilar, oy, zo'r telefon bo'lib qoldi. Qolmadimi yana? 35 ta. Tayoqcha yasab olishimiz kerak. Fakel yasaymiz endi. Yana shu yoqqa qo'yamiz. Qo'ydik. Hayla temir. Birinchi navbatga buni kavlab olishimiz kerak. Ko'mirni. What? Temir qazib olaylik. Qaziymiz, qaziymiz. Qaziydigan. O yana temir. Hani ummadim ki dört. O yana. O obunachilar yana. Qanday omad kelyapti? Chiqarishga Emin fakel qo'yaman. Ket, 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 ket. Qaysi tarafga ketamiz? Yo, bu yoq, bu yoq, bu tarafga ketaman. Bitta ko'mir bor ekan. Olamiz bir ikkita. Shu to'rtinchi daraja qochdik. Yo, parasta. Xo'sh, beri. Hech bola yo'q. Endi bu tarafga ketamiz. U yana temir. Temirni qo'qamiz. Ana omad kelibdi. Tepacha 29 ta. Temirni erta bitta yoqaman. Man temirlar eriyapti. Xo'sh, kanalga obuna bo'ling. Har safar, har doim aytaman. Chunki obunachimiz kam. Ko'paytirish kerak obunachini. Bizni shit yasab olsam kerak o'zimga. Ya taqdidmi ekan u? Taxta ekan. Nechta taxtacha? 24. Ana ishimiz bo'lsin. O, bu qo'lga o'tkazib oladi. Qani, 3 ta как раз. Как раз 3 ta. Berachi. Buyoqqa ham 3 ta. 6 ta birinchi navbatga. Kirka. Qilich. Keyin topor. Topor uchun yana ikkita yetmaydi. Topor yasaymiz desam, tayoqcha qolmabdi-yu. Tayoqcha olamiz. Tayoqcha yasaymiz. Yasaymiz. Video olinibdi. Voy, qo'rqma. Yaramas. Temir, bugun kamanasi yasalgan video yoqaman. Sizlar bilan Temur bo'ldi. Bugungi biz shu bu video ikkinchi qismi ham bu. Obuna bo'ling, sizlar bilan Temur bo'ldi. Iltimos, keyingi qismga ikkinchi qismi bor uni. 250 ta obunachidan keyin videoni ikkinchi qismi chiqadi. Xayr. Lasciare che